Inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi hamda Fanlar akademiyasi Davlat va huquq instituti hamkorligida xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya o'tkazildi. Anjuman tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Yangi O'zbekistonda davlat va huquq taraqqiyotining globallashuv sharoitidagi rivojlanishi, yangi yondashuvlar va ularning tendensiyalari. Xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya ayni mavzuga bag'ishlanib, onlayn va offlayn formatda o'tkazildi. Unda xalqaro va milliy tashkilotlarning vakillari, xorijiy olimlar va ekspertlar, oliy ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilari, davlat boshqaruv organlari mutaxassislari, huquqshunoslar va tadqiqotchilar ishtirok etdi. O'zbekiston Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish jarayonida ketyapti. Ushbu yo'nalishda mana prezidentimiz bergan qator topshiriqlarga muvofiq mamlakatimizdagi ko'plab tartiblar, tartibotlar Jahon savdo tashkiloti normalariga, talablarga moslashtirilmoqda. Ushbu yo'nalishda ham hali mamlakatimizda qonunchilik nuqtai nazaridan qilishimiz kerak bo'lgan va shart bo'lgan masalalar juda ham ko'p. Mana shu nuqtai nazardan ham mana yurisprudensiya sohasi olimlari ishtirokida bu bo'yicha ham muhokamalar bo'lib o'tdi va o'z navbatida aytib o'tishimiz kerakki, mana bugun prezidentimiz ham Vengriya hamda Sloveniya mamlakatlariga tashriflarni amalga oshiryapti. Ushbu jarayonda Vengriya bilan hamkorlik masalalari, Vengriya hamda Sloveniyaning qonunchiligi bu to'liq Jahon savdo tashkiloti qoidalariga to'liq javob beradi va ular Yevrozonani, Schengen zonani, Jahon savdo tashkiloti zonasining bevosita a'zosi hisoblanadi. Mana shu nuqtai nazardan ham ushbu yo'nalishdagi hamkorlikni yanada rivojlantirish va ushbu yo'nalishdagi hamkorligimizda qabul qilingan xalqaro shartnomaviy huquqiy bazani yanada takomillashtirishga qaratilgan ko'plab takliflar, tavsiyalar mana shu konferensiya ishida bildirildi hamda ilgari surildi. Shubhasiz, mazkur anjuman nafaqat ilmiy-amaliy muloqot platformasi, balki davlat va huquq sohasida yangi g'oyalar, innovatsion yondashuvlar, xalqaro tajriba va integratsiyalashuv mexanizmlarini muhokama qilish uchun muhim maydon bo'ldi. Tadbir yakunida konferensiya yo'nalishlaridan kelib chiqib taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi.